aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing As asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz nafas olish sistemasining asosiy vazifasi bu organizmni zarur kislorod bilan ta'minlash hisoblanadi og'iz va burun orqali qabul qilingan havo nafas yo'llari bo'ylab harakatlanadi ular gekirdak va bronxlar orqali o'tib terminal bronxola va ularning tarmog'i bo'lgan respirator bronxolalar oxirida joylashgan alveola xaltachalariga yetib keladi bugungi darsimiz davomida biz siz bilan mana shu alveola xaltachasi ichidagi kislorod miqdorini o'lchashni o'rganishimiz kerak bo'ladi buning uchun esa dastavval atmosfera havosining tarkibini bilib olishimiz kerak bo'ladi uni mana bu sohaga yozib olamiz dengiz sathida atmosfera havosining partsal bosimi 760 mm oltmish ustunini tashkil qiladi dengiz sathidan yuqorida masalan tog' cho'qqisida atmosfera partsal bosimi 760 mm oltmish ustunidan pastroq bo'ladi bu partsal bosimni turli gazlar aralashmasi tashkil qiladi buni taxminan 21 bir foizini bizda kislorod gazi tashkil qiladi 21 bir foizini bizda kislorod gazi tashkil qiladi o'z navbatida kislorodning bu foizini bizda kislorod fraksiyasi deb ham ataladi demak bu inspirator nafas tarkibidagi kislorod fraksiyasi hisoblanadi atmosfera havosida kisloroddan tashqari ko'plab miqdorda azot gazlari bo'ladi azot gazlari atmosfera havosining yetmish sakkiz foizini tashkil qiladi demak bu bizda azot gazlari atmosfera havosi tarkibida taxminan bir foizni argon tashkil qiladi argon bilamizki inert gaz hisoblanadi lotin tilidan tarjima qilinganida argon dangasa degan ma'noni bildiradi buning sababi argon reaksiyalarga juda kam kirishadi yoki deyarli kirishmaydi atmosfera havosining bir foizdan kamroq qismini esa boshqa gazlar tashkil qiladi boshqa gazlar mana shu ko'rsatkichlardan foydalangan holatda biz atmosfera havosi tarkibidagi kislorodning parsial bosimini hisoblashimiz mumkin buning uchun kislorod fraksiyasini ya'ni nol yigirma birni atmosfera havosining parsial bosimiga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi nol yigirma bir ko'paytirilgan yetti yuz oltmish millimetr simob ustuni hamda bu bizda bir yuz oltmish millimetr simob ustuniga teng bo'ladi demak biz nafas olayotgan havodagi kislorodning parsial bosimi 160 mm smob ustuniga teng ekan hamda bu a, nafas havosi yuqorida aytib o'tganimizdek nafas yo'llari orqali harakatlanib terminal bronxiola va respirator bronxiolalarga keladi hamda ularning oxirida joylashgan alyolalarga yetib keladi havo harakatlanishi davomida bir o'zgacha hodisa ro'y beradi ya'ni bilamizki yuqori nafas yo'llari shilliq qavat bilan qoplangan bo'ladi bu shilliq qavatning asosiy vazifasi nafas havosini ilitib namlab berish hisoblanadi demak shilliq qavatdan ko'p miqdorda suv bug'lari ajralib chiqadi va bu suv bug'lari nafas havosi tarkibiga qo'shiladi normal holatda tana harorati o'ttiz yetti gradusni tashkil qiladi mana shu o'ttiz yetti gradus holatida suv bug'larining bosimi bug' bosimi bizda qirq yetti millimetr simob ustunini tashkil qiladi tana harorati yuqori bo'lganida bug' bosimi 47 mm millimetr simob ustunidan yuqori bo'lishi aksincha tana harorati pastroq bo'lganda bug' bosimi ham pastroq ko'rsatkichga ega bo'lishi mumkin ekan endi mana shu bug' bosimini mana bu yerdagi nafas havosi tarkibiga kiritgan holatda uni ham chizmamizga joylashtirib olishimiz mumkin bo'ladi demak mana bu sohaga yozib olamiz bu bizda umumiy holatda 760 yuz oltmish millimetr smob ustunini tashkil qiladi yetti yuz oltmish millimetr smob ustunini tashkil qiladi hamda mana shu 760 yuz oltmish millimetr smob ustunining taxminan mana buncha qismini ya'ni 47 yetti mm millimetr smob ustunini bizda suv bug'lari tashkil qiladi demak bu bizda suv bug'lari ekan 47 mm millimetr ustuni bu normal tana haroratidagi bosim hisoblanadi agarda suv harorati e, yuqori bo'ladigan bo'lsa suvning portsial bosimi ham yuqori bo'ladi masalan olaylik biz suvni qaynatdik qaynayotgan suv portsial bosimi esa 760 mm smob ustuniga teng bo'ladi sababi qaynayotgan suvning gradusi 100 gradusni tashkil qiladi 100 gradusda suvning deyarli barcha qismi bug'lanib keta boshlaydi shuning uchun qaynayotgan suvning porsial bosimi 760 mm smob ustunini tashkil qiladi bizning demak mana bu chizmamizda esa suvning partsal bosimi 47 mm smob ustunini tashkil qiladi agarda biz umumiy havoning 760 mm oltmish smob ustunidan suvning parsial bosimini ayirib tashlaydigan bo'lsak bizda qolgan gazlarning parsial bosimi kelib chiqadi hamda bu bizda 713 mm o'n smob ustunini tashkil qiladi mana shu 713 mm o'n smob ustunining taxminan demak mana buncha qismini ya'ni yigirma bir foizini yigirma bizda kislorod tashkil qiladi qolgan qismini esa qolgan qismini ya'ni 78% ni 78% ni, ya'ni mana bu 713 mm o'n smob ustunining 78% ni azot gazi tashkil qiladi albatta bizda demak argon va boshqa gazlar ham bor ularni alohida yozib o'tirmaymiz yuqorida biz siz bilan qabul qilinayotgan nafas havosi tarkibidagi kislorodning partsial bosimini hisoblagan edik biz qabul qilgan nafas havosining nafas yo'llari bo'ylab harakatlanishi natijasida bu havo tarkibiga bug' tomchilari ham qo'shildi buning natijasida ular bug' bosimi hosil qildi hamda bu bug' bosimi ham o'ziga yarasha partsial bosimiga ega bo'ldi endi esa biz umumiy partsal bosimidan bug' bosimini ayirib tashlagan holatda alviolaga kirib kelayotgan havo tarkibidagi kislorodning partsal bosimini hisoblashimiz kerak bo'ladi demak kislorodning partsial bosimini hisoblab olamiz partsial bosim barobar kislorod fraksiyasi ya'ni inspirator nafas tarkibidagi kislorod fraksiyasi atmosfera havosining partsial bosimi va undan biz suv partsial bosimini ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi kislorodning fraksiyasi bizda 0,21 ni tashkil qiladi atmosfera partsial bosimi esa 760 mm smob ustuniga teng 760 mm smob ustuni suvning partsial bosimi aniqroq qilib aytganda suv bug'larining partsial bosimi esa 47 yetti mm millimetr smob ustuniga teng demak bu ko'rsatkichlarni hisoblaydigan bo'lsak bizda kislorodning partsal bosimi bir yuz ellik millimetr smob ustuniga teng ekan ya'ni aynan mana bu sohada alveolaga kirib kelayotgan havo tarkibidagi kislorodning partsial bosimi 150 yuz ellik millimetr smob ustunini tashkil qilar ekan qabul qilinayotgan ma'lumotlar oqimi ko'payib ketmasligi uchun keling darsimizni mana shu nuqtada tugatib keyingi video davomida alveola tarkibidagi kislorod portsial bosimini va alveoladan qonga o'tadigan kislorod portial bosimini hisoblashni o'rganamiz